Navoiy, Samarqand va Jizzax viloyatlarida favqulodda vaziyatlar davlat tashkilotlari quyi tizimi boshqaruv organlari kuch va vositalari bilan hamkorlikdagi qo'mondonlik shtab o'quv mashqi boshlandi. 3 kunlik o'quv mashqi o'tkaziladigan hududlarda shartli yong'in, avariyaga mo'ljallangan va evakuatsiya tadbirlari tashkil etiladi. Tongi 7:00 viloyat telekommunikatsiya bog'lamasiga shartli o'quv yig'in mashqi haqida signal kelib tushdi va bu haqda favqulodda vaziyatlar davlat tizimlari rahbarlariga xabar berildi. Shundan so'ng idora, tashkilot, korxona va muassasalarning mas'ullaridan iborat shtab faoliyati yo'lga qo'yilib, favqulodda vaziyatlar davlat tizimlari rahbarlarining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda o'quv mashqining maqsad va vazifalari, favqulodda vaziyatlarni oldini olish, hamkorlikda to'g'ri harakat qilish haqida tushuncha va vazifalar berildi. So'ngra o'quv mashqi qatnashchilarining saf ko'rigi o'tkazildi. Unda korxona, muassasa va tashkilotlarning tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar ro'y berganda qo'llaniladigan zarur vositalar bilan ta'minlanganlik, ularning foydalanishga yaroqliligi darajasi nazoratdan o'tkazildi. Yana bir asosiy tadbirlardan biri esa Sharof Rashidov tumanida tashkil etildi. Ya'ni shartli zilzila sodir bo'lishi natijasida hududdagi Jizzax suv omborining yorilishi xavfi mavjudligi sababli Fayzobod mahallasi aholisi belgilangan manzilga yig'ilishdi va aholini qabul qilish punktiga evakuatsiya qilindi. Aytish kerak, qo'mondonlik shtab o'quv mashqi favqulodda vaziyatlar davlat tuzilmalari kuch va vositalarni favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda funksional vazifalarni bajarish darajasini aniqlashga, kuch va vositalarning shayligini takomillashtirishga, shuningdek aholini favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilishga xizmat qiladi. Bundan tashqari Zomin tumanidagi Milliy bog' hududida ham maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. Tadbir davomida o'rmon yong'inlarini bartaraf etish bo'yicha o'quv mashqi ishtirokchilarining xatti-harakatlari hamda yong'in o'chirish asbob-anjomlari sinovdan o'tkazildi.